Assalomu alaykum hammaga. Bugun mana Ronaldinho pakka full holatida ochamiz. Salkam 30 ga yaqin ochadigan nimalarni olib qo'ydim. Imkoniyatlari mana 30 ta ekan, toshna 30 ta ochadigan imkoniyatimiz bor. Azizlar. Keyin friga ham nima olamiz? Futbolchi olamiz. Qaysidir mana 5 ta Epic'dan bittasini friga olish imkoniyatimiz mavjud. Hozir mana bu yerdan bunday qilamiz mana. Shu 5 ta emas ekan 6 ta, 7 ta Epic'dan bittasini friga olish imkoniyatimiz mavjud bo'ladi. Bizga kimdir tushadimi, yo'qmi? Qani ketdik. Qani bismillah, bittadan otib ko'ramiz. Bittadan otib ko'ramiz. Ronaldinho kiramiz. Bunday qilamiz, bunday qilamiz, bunday qilamiz. Marta Ronaldinho kirib. Qani bismillahirrohmanirrohim. Otamiz bittalab. Yo'q, darvozabon tushdi bizga. Endi 10talik otib ko'ramiz bundan keyin mana. Professional winger ekan Ronaldinho. Skilllarini ko'rib olamiz. Skillari double touch, flip flop, Marvel touch berish kerak ekanda. Marvel touch berib qo'yishimiz kerak ekan Ronaldinhoga birgalikda. Hop. Bir-ikki aylantiramiz. 1-2 aylantiramiz. Pastroqqa tushamiz. Teparoqqa iplar ham bunaqa fotokarta deydi. Fotokartalar juda ko'p ekan bu yerda. Beton mana shu menga bundan oldingi paketda kelganda tushdi. Endi nima ish kartasi bor menda betonni. Yuzi o'zgargan xolos. Markasado kelyapti, Markasado juda ko'p kelyapti bu kartalari. Barselona paketda ham kelgan, bunaqa nimalar bilan kelgan. Nima edi? Araujo bilan kelgan Barselona paketda. Bu bola ham rosa ko'p kartalar chiqyapti. Carreras kartasi mana bu yigitlar, darvozabon Pezus, nima? Angola Pezus acting fullback ekan, asosiy skillari bir xil ekan, refleksiya borligi yaxshi. Emiliano Anchulman, yo'q Emiliano o'zi, Edmundson. Oldin ancha oldin keluvdi. Rosa hamma olishni xohlavdi bu kartani. Lekin tushira olishmagan edi ko'pchilik. Berbatovning yangi kartasi. Bu olishga arziydimi yo'qmi bilmayman. Oldingi kartasi biroz tufti edi. Berbatovning bundan oldin kelgan kartasi tufti edi, faqat nimasi bor, oti nima deydi? Zarba kuchi bor edi, kicking power baland edi xolos. Kafuni eski kartasi bu, avvaldan keladi. Necha marta keldi bu Kafun kartasi? Menimcha ko'pgina ochganlarga tushib ham qolgan bu karta. Ronaldinho yangi kartasi, umuman yangi karta bu. Bu karta oldin kelmagan, shu pak uchun keldi. O'zi Ronaldinho kam keladi-ku. 107 lik kartasi keldi, 103 lik kartasi. Bunday olganda friga keldi desa ham bo'ladi mana shunaqa pakda. Bundan keyin kartalar ham kelyapti. Eng katta nima Francesco Totti bilan Steven Gerrard kelgani bo'ldi bu pakka. Steven Gerrard, Francesco Totti kelganligi juda katta narsa bu pakka. Ikkala futbolchi ham juda kuchli. Bunaqa paklarda bunaqa katta futbolchilar ko'rayotganligimiz yomon. Значит, Francesco Totti ham, Steven Gerrard ham yangi juda ajoyib kartasi keladi deb o'ylayman men o'zimning hisobim bo'yicha. Yana bilmadim. Ko'p kirib chiqib bordik. Har bir skill joylantirib cho'chiruvlarimiz mana shu ekan. Hop. Qilamiz. Keyinlash holatida Ronaldinhoga ochib yuboramiz. Shu holatida. Och olamiz, nasib bo'lsa tushira olamizmi yo'qmi ko'ramiz. Bolalar birgalikda biroz qochishlar kuzatilyapti bizda. Qotib qolyapti. Bu tabiiy holat, qotib qolish. Ana bismillahirrohmanirrohim.
Fotokarta tushyaptimi? Bizga fotokarta tushyapti. Bitta fotokarta tushdi. Azla bizga bitta fotokarta tushyapti. Fotokarta deydimi? Bir dona fotokarta tushgani juda yomon hozircha. Nasib qilsa yaxshiroq kartalar ham tushadi degan umiddaman. Men xohlagan bo'lardim Steven Gerrard yoki Francesco Tottini bittasi tushib qolishini. Bu holatda keyinchalik boshqa kartani olgan bo'lardim. Tushmaganini olaman. Masalan, Ronaldinhoning ham 103 kartasi menda mavjud. O'shaning uchun interesim baland emas Ronaldinho kartasiga. Shu sababli otib yuboramiz. Bitta-bittalab. Umid qilamizki, yaxshiroq karta tushib qoladi. O'shaning uchun o'tamiz yana. Ana bismillah. Ketdi. Buni birlikda otamiz. Bolalar. Tushgan shunaqasiga ham tushaveradi. Birlikda otamiz. Hamimizga tushib qolammi yo'q? Yo'q, bizga menimcha tushmayapti hozircha. Ronaldinho, Gaucho, Aleksandr bir narsa tushdi. Yo'q, bizga tushib bermayapti azizlar. Yo'q, bizga tushib bermayapti azizlar. Xo'p, salkam yarmini otib bo'ldik sizlar bilan birgalikda. Lekin bizda hozircha nima epic mavjud emas. Yo'q, bizda epic bitta ham epic tushmadi. 15-14 ta otishimizda. Umid qilamiz hech bo'lmaganda bitta epic tushib qolishidan. Chunki bunaqa kart bilasizlar, bunaqa nima kelgan payt avtomatik tushishi juda ham qiyin. Menga mana 4 ta kelgan bo'lsa, bittasida umuman tushmagan. Mana shunaqa 4 ta keldi. Ikkitasida umuman tushmagan mana shunaqada. 27 ta 28 ta o'tganman. Hozir mana 30 ta yig'dim buni ustida. 30 ta qilib o'tyapman. Keyin yana beradimi yo'q bilmadim. Umuman tushmagan ikkitasida. Bittasida Forlun tushib bergan. Yana bittasida o'zimda bor bo'lgan karta tushib berdi. Stefano Fiori tushib berdi. Lekin u karta menda mavjud edi bolalar. Bor edi u karta menda, o'shaning uchun kerak bo'lmagan sotib yubordim. Imенно o'sha kartasi menda bor edi. Birinchi otganimda Bale'dan tushirib olganman Stefano Fiorini. Bale karta kelgan payt. Stefano Fiori bilan Shevchenkoni tushirib oldim o'sha payt. Ana bismillahirrohmanirrohim. Bizda epic bormi? Yo'q, azizlar, ichkariga kirmasak epic bermayman deyapti. Mana 15 ta otdik, 15 ta qoldi. Ichkariga kirishga majburmiz. Endi ichkariga kirib, bu nastroykasiga tegishmasak, cho'ta bizga bu epic bermaydi. Bir ikki aylantirmasak bizga epic bermaydi. Biz bitta bo'lsa ham epic bilan chiqishimiz kerak hech bo'lmaganda. O'ldim deganda bitta epic bilan chiqishimiz kerak bu holatdan biz. O'ldim deganda bitta epic bilan chiqmasak bo'lmaydi biz. Biz boshqa stilda otayotgan ekanmiz. Deganlar boshqa stilda otayotganligimiz uchun bizga epic tushmayapti menimcha. 15 ta otishni bekorga ishlatib qo'ydik azizlar. Menimcha yana bilmadim, balki tushib qolishi mumkin edi. Lekin o'zimiz stilimda hozir otamiz birgalikda. Umid qilamizki tushib qolishidan. Xo'p, o'zimiz stilimga o'tkazib otamiz hozir.
Steven Gerrard yoki nima edi? Francesco Tottini tushishi men uchun juda zo'r bo'lardi ekan balki. Qolganlar tushmasa ham shu ikkalasidan bittasi tushib bersa zo'r bo'lardi. Ikkalasi ham tushib bersa zo'r bo'lardi. 3 ta otish 250 ta odam ichidan. To'g'ri qiyin, lekin imkoni bor. Umid qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bismillah. Qani. Bizda kimdir bormi? Yo'q azizlar, yo'q. Hech kim yo'q bizda. Aka tushdi. Lekin epic tushmadi. Bizda so'nggi 5 talik. Bilmadim 5 talikdan kimdir tushadimi yo'qmi, lekin juda qiyin. Bu pak hech narsa bermadi bizga. Bizga faqat foto kartalar berdi. Boshqa hech narsa bergan yo'q. Rost o'zim ham zerikdim. Nima kiramiz? O'zim ham zerikdim. Buni qilib buni almashtirib hech qanday epic tushmasligi bu vashida. Denilsonga kirib chiqaylik. Juda yomon lekin Marko. O'tamiz. Bizda 26 ta otishdan bironta epic yo'q. 26 marta otdik, 26 marta haslakanmi? 26 ta o'yinchini oldik, 2 ta foto karta tushyapti. Deganlar, bu vahshiylik. Bironta epic karta bermayapti bizga. Vahshiylik. Hech kimni bermadi, qo'yili. 26 ta otishda hech kimni bermaslik u. Bilmadim. Balki tepadan bironta foto karta tushgan yo'q. Faqat pastdan tushyapti foto kartalar ham. Hech chimagan Darzibonni bermadi. Mana Emilsonni bersa ham mayli edi. 26 ta otishdan bironta tushmasligi. Bilmadim balki vashi. Hatta bu Kafu tushmadi. Kafu ham universalroq futbolchi edi. Shuncha yuqqanimiz, shuncha kutganimiz qayda qoldi? Nahotki umuman ahamiyatsiz bo'lsa shuncha kutish. Darsh oxirdan ham narsalar tushib berdi. Odamlar mana oxirdagi odamlar ham tushgan darsh. Bilmadim. Qisqasi bizda 3 ta otish qoldi bizda. Kiramiz. 3 ta otish. 2 marta aylantiramiz. Kiramiz pozitsiyonga kirib 2 marta aylantiramiz. Playerga kirib 2 marta aylantiramiz. Bunga kirib 2 marta aylantiramiz. Bunga kirib aylantiramiz va chiqib srazi 1 2 3 4
5 6 7 8 9 mana 10-siga kiramiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 taqib 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 qilib 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 qilib qo'yaveramiz. Boshqa ilojimiz yo'q. Epigimiz shunaqasiga ham epigimiz yo'q edi. Mana epik baribir hech kim tushmayapti azizlar. Bitta igrok Ivan Perisic vaqtida zo'r igrok edi. Bu o'yinchi tushyapti bizga fotokartasi. Umuman bizda epik yo'q azizlar. Umuman epik tushmadi bizga. 30 ta otishdan bironta epik yo'q. Bilmadim, nima deyish mumkin bu holatga. Bironta epik yo'q 30 ta otishdan. Bilmadim bunaqasi. Hech kim demagan bo'lsa kerak bunaqa omadsizlik. Hech bo'lmaganda bitta epik tushib berish kerak, lekin bironta epik mana tushmayapti. Hech biri tushgan yo'q. Qisqasi pes bo'lib ketibdi. Ikkita fotokarta berdi xolos. 30 ta otishdan ikkita fotokarta, har 15 ta otishga bittadan fotokarta to'g'ri kelyapti. Bu zdovatsiya qilish, prosta igroklar ustidan zdovatsiya qilish, qanaqa usullar qilib o'tib ko'rdim ham foydasi yo'q. Maslahatim o'tmanglar. Bilmadim, bu igroklardan qaysi birini olgan bo'lsangiz kommentariyaga yozib ketinglar. Kommentariyalarni kutaman. Kimga nima tushdi kommentariyaga yozib ketamiz, azizlar. Hammaga rahmat va biz omadsiz open case'imizni tugatamiz.